Akalar, uylaringni fasadini nimadan qilishni bilmaydigan bo'lsalar, akalar, taklif qolaman. Travertin toshi, undan tashqari sokillaringga mana shunaqa granit toshlarni terib beradigan usta akalarni oldiga keldik. 10 yillik staji bor usta aka. Assalomu alaykum. Alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsiz, yaxshi kela oldingizmi? Aha. Shahzod, bu uyimizda nimalar qilib tayyorlading? Bu uyimizni bir вообще boshqacha dizayn qilib tashladik, aka. Yorib yubordik. Pastdarg'om jumada bitta bo'ldi. Aha, Samarqand viloyati. Samarqand. Pastdarg'om Pastdarg'om juma. jumada bitta bo'lgan. Fasadimizga travertin tosh qilib Fasadimizga berdik. travertin tosh, Eron travertin toshlarini qilib berganmiz. Sokillarimizga o'zimizni qo'sh toshlari, pollarimizga Xitoy kafellaridan qilib berganmiz. Xitoy kafellardan qilib berdilar. Shunday. Mana shu fayzli xonadonimizga necha kvadratlik joyda qilib berdilar? Fayzli xonadonimiz 200 metrga yaqin sokol, 200 metrga yaqin. 300 kvadratga yaqin pol pol, и ko'chamizga 100 kvadratga tosh ketdi. 100 kvadratga tosh. Narxi qanday hisoblanadi? Keling, fasaddan aytaylik. Travertindan. 12 dollar, 2 dollar. 12 dollar, 2 dollar. 12 dollarga 3 dollar, 3 dollar. 12 dollarni o'zi. 12 dollarni o'zi. Undan tashqari akalarimiz, ya'ni uyni ichlariga ham terib berishgan, qaranglar. Xonadonimiz juda katta. 200 metrga zinalariga tan bermay iloji yo'q, qaranglar. Biron joyiga shofi yo'q. Идеальный qilib, chiroyli qilib berishgan mana. Gap bo'lishi mumkin emas. Ko'rib bitta baho berasizlar. Pollarimiz juda zo'r chiqqan. Pollarini ham овальный qilib, suv ketadigan yo'llarni ham o'zlaring Suv boshqarib ketadi. qo'yasizlar. Ketadi. Suv qolmaydi umuman bu joyda. Aha, tumbalarni yana Bir xil tagiga terib tumbalar. berishgan. Qaranglar. Xitoyda 60 ga 15 lik ana kafellarimiz bor. Kafellari, ha? Ha, 60 ga 15 lik kafellar. Лоток chalar qilib berganmiz chiroyli qilib. Suv Лоток qilib tushmasligi bergan. uchun. Gazonga tushmaydi suv. Ha, bu ham Keladi. kvadratda chekirib Kirib ketaveradi. ketadi kvadrat ichiga. Qaranglar, shuncha joyga kafellarni terib beradigan usta akalarimiz bo'ladi. Kafel, granit farqi yo'q, to'g'rimi? Farqi yo'q. Hammasini qilib beraveramiz. Pastga nomerlarni qoldiramiz, batafsil ma'lumot yanada olsalaring bo'ladi. Xudo xohlasa. Agarda Uz savdo obzor kanalidan telefon qiladigan bo'lsa, скидка bonuslar Скидка bor, 200 kvadratga 3 kvadrat qo'shib beramiz. To'liq video Uz savdo YouTube kanalimizda ko'rishingiz mumkin.